Alo. Ha, shuna nima gap? Yaxshimisan? Nima gap, yaxshimisan? Qayerdasan? Ha, mana bu uydan chiqayotgandim. Ha, vaqting bormi ko'rishamiz? Zerikib ketdi odam. Ha, bo'ldi bo'lmasam, bizni uyga kel. Ha, men hozir boraman. Xo'p. Xo'p. Ya, shuna yaxshimisan? Yaxshimisan? Ha. Odam zerikib ketdi, davay PUBG o'ynaymiz. Davay, shuna. Kirmaysan? Oz. O't. Qanday qildim? Ya, bot. Yo'q, shunday bu kechimiz bo'lmaydi. Nima qilish kerak endi? Nimadir pul topish kerak. Davay pul topamiz. Menda ideya bor. Qanaqa ideya? Sharbat sotish kerak. Pul bo'ladimi-ki? Pul zo'r keladi. Davay bo'lmasa. Davay, yur ketdik. Bilinglar, mana kompotlar bor, kompotlar. Yerto nima gap? Nima gap? Yaxshimisan? Ha, savdo qilaylik-ku. Savdo vaqti bo'lmayapti. Menda bitta ideya bor. Qanaqa? Davay blogerlik qilamiz. Nima pul kelsamikin? Reklama keladi-yu. Bir qilib ko'ramiz, ham davay. Davay, yig'ishtiramiz uni. Bugundan boshlab O'zbekistondan Amerikagacha piyoda boraman. Pastda karta raqamlarimni qoldiraman, bemalol davlat qilishinglar mumkin. Yo'q, sen nima gap? Nima gap? Yaxshimisan? Ha, blogerchilar qilay ketyapti. Zo'r ketadi, men prosmotrni qarasan. Zo'r. Kechani o'zida shuncha davlat keldi. Yaxshi ko'rdi. Sen nima qilyapsan? O'zbekistondan Amerikagacha piyoda boraman. O'shda sen yarim yo'l tashlab ketmaysanmi? Yo'q, men oxirigacha boraman. Ishonmayapman-da. Annim oxirigacha boraman, piyoda boraman Amerikagacha. Yo'ldoshlar, yur. Reklama chiqqandi. Vallahi men shuncha yil bosib o'tdim, pashti 20 kilometr bo'lib qoldi. Oyoqlarim vaqt sog'ib. Nima gap o'shda? Nima gap? Yaxshimisan? O'shda chetgacha keldim, 20 kilometr o'shda. Ishonasan, menni qarasan. 20 kilometr yurdim pashti. Boshsan endi. Nima qilsamikin? Boshlayib yurasan yoki yarim yo'lgacha. Shuna, yur tashlab qo'y meni yarim yo'lgacha. Yur o'shda ketdik. Ha, o'shda? O'sha men shada tushirib qo'y. Yana obunachilarim ko'rib qolmasin meni. Ha, ben o'shda hop. Ha, bo'pti. O'shda blogerga taniysan uni? Qaysi? Ani Tohirovdan bor. Ya, u piyoda yuryapman deganda nima qilyapsiz ko'tirdi? Odamlar adam o'lgan ekan. Bilmabdi ham. Yur ketdik. Alo. O'rtog'im telefon qilyapti-ku. Alo. O'shda sen bilan bitta teman gaplashib olish kerak edi. Ha, bo'ldi bo'lmasa, kel yonimga. Bo'ldi, o'shda hop. Xo'p, bo'pti. Qaytaman. Ha, o'shna, nima edi? O'shda yur, sen bilan bitta teman gaplashib olish kerak edi. Tinchlikmidi? Ha, Ketdik. O'shda shunaqa gaplar. Shuni ham eplolmadik. Kimdan eshitding? O'shda endi nima biznes g'oya bor? Nima qilsak ham umuman o'xshamayapti-ku. Qancha deya bor endi sanda? Namoz o'qisak-chi? قول الصوارم كي تسترد Yurun namoz o'qiymiz. Davay. هنا درب طويل فشدوا الرحال نحن رفعنا القول Ey Allah, sağlarımız yürüyüş ketsin. Alo. Ha. Ön miydi ona patike? Yok, sen yaxshimisan? Bizami? Ha, kel. Qalay ketyapti bizneslarimiz? Shuna bizneslarimiz zo'r. Bugun o'zi shuncha pul ishlab topdim, shuna. Normalku. O'shuna zo'r. Yangi brend chiqardim, o'shuna. Menda bitta ta'mini bilib berchi, o'shuna. Normal ekan-ku, ta'min. Ta'min yaxshi ekan-ku. Yana ham Xudodan so'rabmiz, ishlarimiz yurishib ketdi. Ha, shunaqa endi. Ikki do'st bir muammo videomizni olishimizdan maqsadimiz Sizni ham ishlaringiz yurishmasa, Allohdan so'rang va ishlaringiz yurishib ketadi.